التماس فخيمة قلمك. Do'stlar, Riftis avjida 4-5 fevral kuni konsertda kutamiz. Konsertda juda ham oz vaqt qoldi. Bilet xarid qilmaganlar, xalqlar do'stligi san'at saroyi kassalarida biletlar xarid qilishingiz mumkin. Mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, kartadan to'lov orqali ham xarid qilsangiz bo'ladi. Do'stlar, mazza qilib zo'r joydan xarid qilib, mazza qilib konsert tomosha qilib dam olinglar. Barchalarni konsertda kutamiz.